Hammaga salom do'stlar. Do'stlar, bugun Toshkent viloyati Qibray tumani Alangi xalqaro mahallasiga keldik. Mana tabiat ko'rib tursa, juda ham chiroyli qor yog'moqda. Bugungi ko'rsatadigan uyimiz mana bu ajoyib tarlitindan qilingan, tarlitin bo'yoqlar bo'yab qo'yilgan uyimiz. Yer maydoni 3 sotik, 4 ta xonasi bor, bitta xol, 3 ta sanzilga ega bo'lgan hovlimiz va tashqarida archalar ekib qo'yilgan. Darvozamiz ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bemalol bitta avtomashina sig'adigan joyimiz bor. Bismillahirrohmanirrohim. Kirganimizda mana hovlimiz juda ham keng, ya'ni 3 sotik bo'lishiga qaramasa keng joy olib qolingan. O'rtada yashil maydoni, chekida yozgi oshxona uchun joyimiz bor. Bemalol kelajakda oshxona qilsa ham bo'ladi tashqarida, ya'ni tapchani qo'yib bemalol, ya'ni oilaviy ovqatlanadigan joyimiz. Foydalansak bo'ladi. Mana hovlimizni bu tarafdan ko'rinishi uyimiz to'liq remontdan chiqqan. Bismillahirrohmanirrohim. Mana kirganimizda kattagina hol. Bu o'ng qo'limizdagi oshxona, uning orqasi bolalar xonasi, to'g'ri zal, spalniya. Yana bu yerda ham spalniyamiz bor. Mana ko'rishimiz mumkin spalniyamizni. Aboylar shunaqa to'g'ri chiroyli aboylar qilingan. O'zini yuvinish xonasiga ega, yana sanuzelga ega. Vanna, unitaz, vanna qo'yib qo'yilgan. Men chap tarafdan ko'rsatayapman. Oshxonada uy egalari o'tirishdi. Xo'p, mana bu yana ikkinchi yotoqxonamiz. Juda ham chiroyli qilingan. O'zini alohida ya'ni yuvinish xonasi bor. Mnoga funksionalni, ya'ni dush kabini qo'yilgan ekan. Unitaz, unvallik o'rnatilgan. Uyimizda to'liq teplopol tizimiga ulangan. Va keyingi xonamiz bu kirishdagi to'g'ridagi xona bo'ladi, zal. Ya'ni mehmonlar uchun alohida xona. E'tibor berishingiz mumkin, bu yerda yorqin rangdagi abolar tanlangan. Va hovlimizni, ya'ni orqa tomonida ham hozir joy qilingan. Mana bu joyda katolni sistema, bu yerda kladovka va yozda kirib yuradigan yoyib qo'ysa bo'ladigan joyimiz bor. Ko'zdan narida turadi. Juda ham aqlli o'ylangan. Uyning narxini video oxirida aytaman. Albatta videoga like bosib, kommentariy o'z fikringiz qoldiring. Bu yerda общий санузел. Va oshxonamiz. Oshxonada kuchni mebel, gaz beti, vitishka, kirish mashinasi va ovqatlanish joyimiz bor. Juda ham keng xonamiz. Do'stlar, yana manzilni qaytarib o'taman. Toshkent viloyati Qibray tumani Alangi xalqaro mahallasida joylashgan 3 sotik 20 maydonga ega bo'lgan hovlimiz. Sotilmoqda. 4 ta xonasi bor. Ekranda ko'rgan nomerga telefon qiling va xonadonni uy egalaridan to'g'ridan-to'g'ri sotib oling. Uyning bahosi 185 ming dollar kelishib beriladi. Hammaga rahmat. Sog'lik salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishga qayr do'stlar.